Kimga qachon marhamat qildik? Kimga qachon yordam uchun qo'l cho'zdik? Kimni qachon boshini siladik? Kimni qachon shunchaki eshitdik? Ya'ni bizning marhamatimiz qani? Bormi, yo'qmi? Darajasi qanaqa? Agar bizni kimdir qizg'onchiq, marhamatsiz, tor biri deb bilsa, biz bunga rozimizmi? Ham bu dunyoda, ham u dunyoda. Agar bizga bu bir ahdiga vafo qilmaydigan biri edi, ishonib bo'lmaydigan biri edi va marhamatsiz biri edi deyilishiga rozimizmi? Yelkamizdagi ikkita farishta nomai a'molimizga bizni sifatlab yozayotganda bizda u sifatlarni yozishiga rozimizmi? Hamma bu haqida o'zi alohida o'ylab ko'radi.